Bolalar, tuzukmisizlar? Kayfiyatlar chog'mi? Charchamayapsizlarmi? Xo'p, bolalar, hozir biz 40 million depozit qilgandik. Kazinoda hozir 3 million 400 ni yutqazdik. Kassadan depozit qildik, bolalar. Yarmi karta, yarmi kassadan depozit qilganmiz, bolalar. Yoshirishni foyda anosi yo'q, sizlardan yoshirmayman. Bu yangi kanalimiz, bolalar. Eskidan bilasizlar, Bobosi degan kanalimiz bor edi. Bizni taniganlar bo'lsa, kanalga like, подписка bosib qo'yamiz, bolalar. Bilasizlar, Gamesda, DBetda faqat o'ynaymiz. Xo'p, DBetda bizni promokodlarimiz Bobosi va Ox91 va Ummonchik. Xohlovchilar bo'lsa, ro'yxatdan o'tib sinab ko'ringlar, qaysi biri sizlarga yoqsa, bolalar. 18 yoshga to'lmagan va o'ziga ishonmagan insonlar bo'lsa, biz bu o'yinlarni ularga taklif qilmaymiz. Biz hech kim bu o'yinlarni o'ynanglar deb majburlamaymiz. Xo'p. Bo'lmasa, bolalar, bosamiz, iloji yo'q, kattaroq summadan kirganmiz va ko'tarishga harakat qilamiz. Uzog'i 2-3 minutda, bolalar. Va 5 emas, 2,5 millionga bitta risk. Xo'p, 0.3 kristalda azobini beramiz. Ancha bo'ldi, bolalar, minusga qarab ketdik va o'zi shunaqa bo'lib turadi bu o'yinlarda. Yo'q bo'lib qoldik, bolalar. Kanallarimiz o'chib ketdi. Qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman. Ko'kam. Yaxshi. 17 million. Yengilgina, bolalar, 2 minut yo 3 minut ichiga norm ko'tarib olsa bo'ladi kristalda va games boshqa o'yinlardan. Bitta risk 5 millionga. Bu degani mana shu 5 millionni o'zini qaytarsa, bolalar, опасный degani. Qaytamiz. 120. Yaxshi, yana 5. Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Chappacha o'ynayapti. Чё-то his qildi bobos kelganini. Aldamoqchi bo'lyapti. Mayli, bitta 5 millionga. Yana bitta. Сука, Max. Бля, розовый o'ynamas ekan. Ya o'ynadi. Yaxshi. Yana bitta Max. Давай. Давай endi. Хотя bitta 5. Tortib ketdi, bolalar, tortib ketdi. Mana shunaqa holati yomon bularni. Qani, nima bor? Oq o'ynarmikin? Жёлтый. Voy блядь, voy блядь. Oy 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 oy. Yana biron narsa, давай. Yaxshi. 44 bitta. O'ynakka olganingni qaytar. Сука, 05. Yo'q. Bitta olishimiz kerak baribir. 2 koeffitsient, бля. Yana bitta uraman. Bersa berdi, bermasa пиздец, нахуй bo'ldi уже. O'qamiz, bolalar. Oy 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 oy. Qizil. Давай bitta kattaroq koeffitsient urib ber. Ur endi. Сука, oxirgi umid. 1,5 koeffitsient. Yana bitta. Oxiri. Hammaga sog'lik, salomatlik, bolalar. Omadimiz kelmadi, bu yerda chiqib ketmadik vaqtiga. Mana shunday holatda chiqib ketinglar, bolalar. Почти bir barobarga ko'tarib olgandik. Debetda promokodimiz Bobosi. Xohlovchilar bo'lsa, ro'yxatdan o'tib sinab ko'ringlar.